Assalomu alaykum, O'zbekiston, butun СНГ, Rossiya. Mani bu video murojaatim Kamil Karatega. Kecha, mana bugun kuzatyapman ijtimoiy tarmoqlarda. Kamil Karate, o'zbekistonlik jangchi, Goldga video murojaat tashlayapti, ya'ni jang qilaman deb вызов tashlayapti. Bu jang bo'ladimi, bo'lmaydimi, man unisini bilmadim. Lekin man tayyorman, Kamil, san bilan jang qilishga. Xohlagan vaqtingda, xohlagan joyingda man san bilan jang qilishga tayyorman. Bu yerda ortiqcha qanaqadir bir shaxsiy hech narsa yo'q. Nima deydi, спортивный интерес deydi. Спортивный интерес, bor yo'g'i shu. Shuning uchun man tayyorman. 3 yil bo'ldi, hali shug'ullanmadim. 3 yildan beri тренировка qilganim yo'q, shug'ullanganim yo'q. Lekin shunday bo'lsayam, man тренировка qilmasdan, shug'ullanmasdan man san bilan jang o'tkazishga tayyorman. Mani вызов imni, mani video murojaatimni qabul qilgin, manga javob yozgin, man kutaman. Faqat только oldinga qarab, вперед yuramiz.